Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana padushkamizni ham o'rnidan chiqarib oldik. Xudo xolasa endi buni ko'ylab quyish qoldi xolos. Sekin bir tekisda ketaveradi bag'i. Bu bitta xonadonimiz. Shunaqadan to'rtta tushadi bu joyga. Mana bu joydan yo'l bo'ladi 4 metrlik. Bitta ko'rib baho beraverasizlar. Armaturalar tushirib olganmiz. Armaturalar mana tayyor mana. Hammasi 14lik Bekobod. 5 simlari bor. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Fundament isteyashga, bordyur, sesmopoyez, boriki beton ishlari qanaqa bo'lsa quyib beraveramiz. Bizda apalabka, mishalka hamma yo'q bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. İşimiz o'ta sifatli. Sog' bo'lasizlar.